Rossiya O'zbekistonda harbiy texnika ishlab chiqarishga tayyor. Rossiya O'zbekistonda harbiy texnika ishlab chiqarishni boshlashga tayyor. Bu haqda O'zbekiston-Rossiya kengaytirilgan shakldagi muzokaralarda Rossiya prezidenti Vladimir Putin ma'lum qildi. Biz harbiy texnikaviy hamkorlikni rivojlantirishga tayyormiz. Bunda nafaqat qurol-yarog' va zamonaviy texnikani yetkazib berish, balki ushbu texnikani O'zbekiston hududida va korxonalarda birgalikda ishlab chiqarish ham nazarda tutiladi deya ma'lum qildi Putin. Shu bilan birga uning ta'kidlashicha, ERF qurol-yarog'ini yetkazib berish istisno tarzida Rossiya ichki narxlarida amalga oshirilmoqda. Bizda boshqa ko'plab yo'nalishlar ham mavjud. Biz ro'y berayotgan barcha narsani jiddiylik bilan tahlil qilamiz. Hamda sizning o'tgan yil 4-aprel kuni Rossiya Federatsiyasiga amalga oshirgan tashrifingiz davomida belgilab olingan barcha yo'nalishlar bo'yicha oldinga qarab harakatlanamiz, deya qo'shimcha qilib o'tdi Rossiya Federatsiyasi prezidenti. Eslatib o'tamiz, avvalroq Putin O'zbekiston Rossiyaning ishonchli ittifoqchisi ekanini ta'kidlagandi. Assalomu alaykum. Hurmatli Abusaxiy klientlariga, mana bugun biz 3 kun oldin telefon zakaz qilganmiz. Mana 3 kun deganda pochtamiz yetib keldi. Nasib qilsa mana hozir ochamiz. Xo'p. Qanday ochiladi ekan hozir? Ochamiz. Mana telefonimiz. Chatta upakovka bo'lgan. Postasiyaga mana Abu Saqiy. Nasib qilsa hozir birdaniga 2 telefon zakaz qilamiz. Mana bitta A6imiz, mana. Xo'p, mana hozir. O, yo bismillah, mana. O nasib qilsa mana A6imizning o'zi. Hozir buni yoqib ko'rsatamiz endi. Nasib qilsa. Mana beraver ham skoch qilib ochdi. Kli bor ekan, ko'chmaydi mana. Mana bu ham boshdan ochilar ekan. Xo'p. Mana bu A6. Mana yoqdik. Menimcha bu garantenni talonlari bo'lsa kerak. Xo'p, telefon yonguncha. Xo'p, mana bu telefonning kitobchasi, adashmasam. Zaryadchik. Xo'p. Mana telefonimiz yondi, mana zaryadchik. Вот оригинальный наушник ekan mana. Aha. Naushniklar ham yaxshi. Mana telefon. Stiklo bor. Mana bu birinchi telefonimiz. Stiklosi o'zida. Aha. Stiklo o'zida bor ekan. Xo'p. Mana bunisi A6 plus. Mana bu ikkinchi telefonimiz. Hop. Yo, bismillah. Mana A6 plusimiz. Hop. Buni ham nasib qilsa hozir yoqamiz, bismillah deb. Mana bu A6 plus bo'ladi. Hozir buni yongincha buni ham ichini ko'rib chiqamiz. Xo'p. Bunda ham xuddi shunaqa, mana menimcha bu garantenni nimalari bo'lsa kerak. Hozir mana telefon yongincha. Xo'p. Naush zaryadchik bor. Zaryadkasi. Naushniki. Naushniklari. Xo'p. Mana bu
nimasi mana ochib ko'ramiz. Aha. Garantiyani desak mana. Xo'p. Ansroq garantiyani 1 yilga garantiya beribdi. Zo'r Abu Safi nimasiga azobinglar. Rossiya bo'yicha eng arzon hamda sifatli telefonlar va ularga oid narxlar bilan esa abusaxi.ru saytida tanishishingiz mumkin. Rossiyaning barcha shaharlariga esa pochta orqali dastlabki qilib beriladi. Manzil va magazinning rasmiy saytini ekraningizda ko'rib turibsiz. Shuningdek, video ostida ham topishingiz mumkin. Abusaxi magazini ishonchli tanlovingiz garovi.